Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 24 dekabr, haftani chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bular narxi bilan tanishamiz. Bular nechi pul, aka? 18 ming. 18 ming so'm. Bunisichi? Bir xil hammasi. Hammasi oxirigacha narxi bir xilmi? Ha, bir xil. 18 ming so'mdan ekan. Размер i 4 yosh, 6 yosh ekan. Materiali nimadan? Bambuk. Bambuk ekan materiali. O'ziz ishlab chiqarasizmi? Ha, o'zim ishlab. Birinchi qo'l ekan. Telefon nomeringiz nechi? 99lik. 99lik. 751. 751. 40 00. 40 00 ga aloqaga chiqasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, oladiganlar aloqaga chiqsin. Bular пачка dan narx aytyapsiz? Donaga ham sotasizmi? Donaga ham sotamiz. Donaga qanaqa bo'ladi narxi? Donaga ham shuda, aka. Donaga ham shu narxdan qilib berishaverar ekan.